Aşık buldum hüsnünge canan. Oygattın sen kalbimde ilham. Gözleringe karısam aman. Yanı duyar yürekte gülhan. Nigarım sen benim, suyumen yar seni. Yürügümnün arami sen amriği. Sensiz bu dünya bana karangu. Sensiz kalbimde yağar yağmur. Kıynıma otunda dildarim. Keçide kaldım sensiz yalğuz. Kelmedin yar yenim gapsuz. Küydürme süygünde can yarim. Meyli mendin bulsan mujra. Kalbimde hiç uçmaydı çırak. Xiyalımdın ketmeysen umaq. Çünkü sana bu köngül amrak. Nigarım sen benim, suyumen yar seni. Yürügümnün arami sen amriği. Sensiz bu dünya bana karangu. Sensiz kalbimde yağar yağmur. Kıynıma otunda dildarim. Keçide kaldım sensiz yalğuz. Kelmedin yar yenim gapsuz. Küydürme süygünde can yarim. Nigarım sen benim, suyumen yar seni. Yürügümün arami sen amriğim. Sensiz bu dünya bana karangu. Sensiz kalbimde yağar yağmur. Kıynıma otunda dildarim. İçide kaldım sensiz yalğuz. Kelmedin yar yenim gapsuz. Küydürme süygünde can yarim. Toylarım qullu bolsun baba birinci. Magan seyrep qarap turıp sırt жағыңызға. Amin. Amin. Endi yaxshilarib oylar omon kelsin. Omon kelsin. Nima qarab tursin. Салам келинлерге. Құдайжан аяғы дышымны қылсын, алма жорам жеткізе келінім мына күш. Ақ жол. Ақ жол. Сақ аман аттың арманы. Ой, ой, ой. Ки балам дейді, лағына өлтірейін. Men o'sha siz sevgan go'zal yuzingiz, sizni hamma yaxshi yaxshi ko'raman. Yor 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 istagim mani, yonimda bo'ling siz har doim mani. Yor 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 tilagim mani, baxtimga sog' bo'ling har doim mani. Yor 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 istagim mani, yonimda bo'ling siz har doim mani. Yor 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 tilagim mani, baxtimga sog' bo'ling har doim mani. Birdek oqayapmiz umr yo'lida, taqdir yaratgan Robbim qo'lida. Birgamiz gohi bog' gohi cho'lida, sizni hammadan ham yaxshi ko'raman. Birgamiz gohi bog' goh cho'lida, sizni hammadan ham yaxshi ko'raman. Biroz yelkangizga boshimni qo'yay, o'zimni tog'im deb erkalab suyay. Yagona baxtingiz boringiz bo'lay, sizni Alloh uchun yaxshi ko'raman. Yor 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 istagim mani, yonimda bo'ling siz har doim mani. Yor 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 tilagim mani, baxtimga sog' bo'ling har doim mani. Yor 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 istagim mani, yonimda bo'ling siz har doim mani. Yor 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 tilagim mani, baxtimga sog' bo'ling har doim mani. Көзің ашылар айда өтеді. Сен өзің келе, сен таға да өтіп келе. Тағасы өтіп? Сен таға. Ашылар бар. Тағасы өтіп өтіп? Тағасы. Katta tağa. Kattalar keyince katta болып тұрсын. Katta tağa, tağa. Buraya bakıyoruz. Ekleyelim bir tane daha. Tamam, toylarım kutlu olsun. Yaşlarım olsun. Tamam. Yaşlarım bağlı olsun. Ayting. Ayting sizdan da. Ayting, ayting siz katta ekansiz. Yaxshi, shukr. Xudoga shukr. Shukr. O'zingiz yaxshimisiz, sog'misizlarmisiz? Qulluq bo'lsin to'ylarim. Yoshlar baxtli bo'lsin. Xudoga shukr. Hammamizni qo'lda. Ey salomat bo'ling. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Hammaga salomlar. Ular saz bitmay qoldi ya. Yo'q, narg'i da o'tdi. Ha, öyle mi? Amin, sağlık bo'lsin, tinchlik bo'lsin, arzu birlik bo'lsin, nasib bo'lsa. Borish kelishlar ham qilli bo'lsin, to'ylar ham qilli bo'lsin. Nasib bo'lsa yoshlar ham qo'sha qarisin. Nasib bo'lsa hamisha qudachilik, ming yilchilik, borish kelishli bo'lib, uşaqlar qo'sha qarib, hamisha to'ylarda uchrashaylik. To'ylarimiz ham qilli bo'lsin, kelinlar ham qilli bo'lsin. Mana qayerdan bir tombar xotin kishilar shu yoqqa o'tamizmi? O'taylik. Bu yoqda erkaklar orqaga o'tirsin. Tamam. Tamam. O'taylik. Çay, kola pula içer. Oyoq tuzuq oyoqni haqiqatdan oyoq tuzuq. Nolay Şunu uzatın da. Baştan mı oldu? Şurada mı? Hava şurada. Evet, Palvan. Palvan. Fark etti. Ben pes ettim. Ben pes ettim. Tamam, endi qaraydi. Ben pes ettim. Tomosha qilib. Selam de. Selam. Bay. Ay bakalım, bay bay. U joylashmasin birinchi. Aha. Tamam, Bay bay qo'yma. Bye. Açtı. Hayır, hayır. Aka bir to'y qilib bo'lsin qilaylik. To'ylaring ham nasib bo'lsa qilib bo'lsin, kelin kuyovlarim baxtli yashasin, nasib bo'lsa borishlar, kelishlar, qudag'aylar qilib bo'lsin. To'ylar ham qilib bo'lsin, nasib bo'lsa qudachilik 1000 yilchilik, nasib bo'lsa 1000 yilda ham borish kelishlaring uzilmay, qo'shoqlaring qo'sha qarib, serfarzand bo'lsin nasib bo'lsa. Xudoyjon hamisha to'ylarda o'tiraylik. Aytgansiz. Şu ovqat tushatni olsa. Assalomu alaykum tog'a. Qudag'aylar, ongizlar. Siz yaxshimisiz? Man yana kelib turib tushyapti. Hayır, qizg'an bir. Kelinga ham. Shunday oshib kerak. Sizga deb javob ishdan kirish. Tomasini uzatib aytgan qani? Kasa josan var da boshqa kasa bor bo'lsa. Bor, bor. Nima ham deysiz? Josan var bo'ladi. Jiyanning to'yini ham boshladik. Jiyanim baxtli bo'lsin, qo'shqoning qo'sha qarasin. Borgan yerga tashlab qotsin da. Nima deymiz boshqa? Aytgansiz. Siz aka? Nima deymiz? Singlim ham nasib bo'lsa kuyovim bilan baxtli bo'lib qo'sha qarib yursin. Borgan yerda baxt topib, qayna qaynotasiga kelin emas qiz bo'lib yursin. Ne deymiz? Allohga guvandik. Allah sözümüzü utandırmasın. Ya şalar mı? So'ng tushiradi. Aldım da. Sizlar tashlab kelinlar baxtli bo'lsa, nasib bo'lsa. Siz bu yerga kuyovimiz ol bo'ng, kelinimiz uyoqqa qiz bo'lsin ma'an. Qo'shag'angizlar inshaalloh. Ul qizlarimiz ko'p bo'lsin. Kelsa bayram bo'lib, oraqlashimiz uzilmay, to'ylar to'yga ulashmasin-da. Angizlar. Gelin alalım da taraf. Yavaş yavaş yavaş. Salam verin. 3 metre. To'xta, 3 metre salam verin. Hadi. Buraya bakıyoruz. Aynen. Yeniden buraya koy üstte el olsun. Tamam. Tamam. Hadi. Aynen aynen. Orada ne var? Buradan geçelim. Allah bana kadar sevgilen kal. Güvenlere kesin mi? Seçim. Dostlar. Dostlar. Dostlar joy bormi? Bor, bor. Hayır. Tamam. Evet, burada bir resim çekelim. Buraya bakıyoruz. Bakalım buraya. Bekleyelim bir tane daha. Bozmuyoruz. Yıldız sinema. Proje tamamdır. Abla kim burada? Ki? Buyur. Tamam piçi ya sen çek işte. Yok ya. Stakan risk sup olmak yok. Nasıl bir Boş olursa boş tanır. Kazanaklar sakın isteyin. Şundan önce var mı? Kaçlar? Böyle bir şey istekan böyle mi? Kolça sakla. Tamam. Kerem de var mı? Hiç öyle. Hiç öyle. Kesin olmaz da şunu Sen ne kadar? Sen şu boş keseler uzat ya. Oldu hemen. Ki otur. Sen otur ayağa. Bunlar bayağı gitip kalgandı, salon gitdi biz. Şunlar açık oldu. Tamam hocam. Tamam. Öyle olacak. Çekiyorsun mi? Kamerayı da onlara Yok yok yok. Bir şey yaptırma, bula, bir kadar şey içimiz zaten. Oshlas gapirgan qani? Bo'l, shuni qilamiz da. Hamma. Nima dedi? Benim aytam bo'ldi, Oldi undaymiz, olib qilsin. Mana keyin bog'li bo'lsin. O'sha hozir bizlar Hamisha barakillik qilib. To'ylar esa to'ylar o'tadi, to'ylar muborak qilsin. Chektiraylik bir o'ylamiz. Aldı Hazırmısın, can sağlıqsın, hepsini təbriklərim. Nədən keyimdən dağıtlı, nasibsən. İşte toy deyib to'yxonamiz, to'yga gitsin. Şunlarısın, bayılmazsın, işte oynab o'tirib. Aha, belli belli diyor. Aynen. Az koydum. Hukuk demiş da. Olur çayına bakalım. Chelakda choy bormi? Aqlimi choy? Yo'q, yo'q, to'liq turibdi. Nozda. Qilmagan aytmadi жаңағы Ruslan qilaman dedi o'sha mashina. Ruslan chetda turgan, Ruslanга bormadi. Hammasi berdi. Qo'yiladi. Kim aytdi? Sanki benden şu müşteriye bir hafta sonra. Aytganlar. Alloh undan nasib qilsa 2 yoshim qo'sha qalsin. Nasib qilsa endigi yil beshik to'ylarida ham eshitib o'tiraylik. Boshqa nima ham deyin, jon sog'lik bo'lsin, vaqti xushlik bo'lsin. To'ylar to'yga ulashsin. Sog' bo'ling, yanga, sizlarga sog'lik. Amar. Hayajonlanmiz, gapim ichimdan kiyman. Normal. Ko'pchilikni ko'rib bo'ladi. Vatansızlığı gerektirecekte bulamıyor. Endi to'rt kesimda. To'rt kesimning Pichoq bormi yo'qmi? Bor. To'rt kesyapti. Pichoq qo'yib turib tutmoq kerakmi yo? Ha? Bakalım buraya. Yo'q. Qo'ymang. Tugana bilan oshnalar bilan bir gaplatmaymizmi? Sen doim bir duo bersa shu bilan o'ylab yaqinma qilibdi. Oshna boshdan qolsin, tuganaga ham so'z beramiz. Birinchi jon sog'lik bo'lsin. Yaxshilarni ko'rib yursin. Topqanimiz to'ylarga buyursin. Nasib bo'lsa shu o'tirishlar Turkmanistonlarda o'zimizning millatdan davom qilsin-da. Baxtli aytganingiz kelsin. Yana sizdan gapiring. Ana. Ayt. Baxtli bo'lsak, nasib bo'lsa ishlatib, yaxshi kunlarda, yomon kunlarda baxtli, qo'sha qarib, yaxshi yashab yuramiz. Kamera tushirib turibdi. Tushmay turgan. Baxtli, qo'sha qarib, o'ynab kulib, o'ynab o'sib yursin-da. Ham shotib. Sağ buyog'lar qirmizini qilib, so'ng biz ham shu mashina haydaymiz. Sog' bo'lsin, ellar sog'lig'i. Olsun dedim. Cem buna sen çıkar çekme. Ava oğlum ne şeyleri var. Damat, damat. Kuyovim kiysin endi. Kuyovlar kelib o'tsinmi? Bir dakika. Bekle, Bir dakika beklesin. Amma. Amma men. Ondan çıktı alasma. Ha, qatib. Video alayım, video atamiz. Ama sizi böyle alalım istiyorsanız. Tamam, geliyorum şimdi. Video alalım. Tamam. Onlar ola. Çok Damat Biraz gülümseyelim. Tamam. Gülküremiz mi? Ya bismillah. Çok yaşa. Gülüp güldürelim mi? Alkışlar, alkışlar, alkışlar. Yaşlar, ko'p yashasin. Qatib yaptım ha. Başına bağlanan hiç mi? Açıverdik. Endi açamam. Başlayalım endi aranjmanlarımızı. Qancha? Chapanni kiygizing arqani. Ha, boshlangizlar aranjmanlarni. Bismillahirrahmanirrahim. O'ng qo'limdan. O'ng qo'limdan. O'ng qo'ldan kiydir. Mahira video tushirsana. Tushir, shunday tashlamasak. Abla biraz geri çıkalım. Aha, tamam. Kamerayı önünü kapatmayalım. Önce bıçak kaldır. Alo. Hazır, Zaman verin ha. Zaman verin ha. Kulaklıklar çıkar. Aman jingil baylam koptu. Bırak beylik. Sen meni shu uydim eshikdan kirmay tonigan, ey bilmaysan sen. Biz Aldırağa bak. Uzakta durma, cipti böyle. Arkadan, arkadan tutsaydın, arkadan. Ha, bo'ldi mana. Orqaga o'tmadim. Shuni oldidan. Siz Chimildirib tuting. Chimildirib tuting. Resim çeksinler. Bekle, bekle abla. Resim çeksinler. Buraya bakıyoruz. Tamam. Kine. Chimildirib tuting. Chimildirib tuting. Chimildirib tuting. Shu oynani, shu oynani ber. Sen buna jerki. Şu an ötüp gitti. Biraz ko'taringizlar, Sen ko'rinmay tur aynada kamerada. Yo'q, ko'rsiz. Ay nasip bo'lsa, chimildirikhlaring qilli bo'lsin. Nasip bo'lsa chimildirikda qaringlar, qo'sha qaringlar. Balali chaqali bo'lib nasip bo'lsa baxtli hammani sizlarga qaratadigan mashg'ala bo'lgan. Ko'p yashanglar, qo'sha qaringlar. Shu chimildirikning orqasida. Bismillahirrahmanirrahim. Endi ko'rsating da mamasini ko'rsating. Chimildirikni tushirib. Nasip bo'lsa oy baxtli, oltin taxtli, uzun umrli baxtlaringga ko'rinar. Bismillahirrahmanirrahim. Baxtlaringizlar, kelin uyshira ekan, kuyovimiz mahliya bo'pti, yana oshiq bo'pti. Baxtlaringizlar, baxti go'zal bo'lsin, ikkovi ham uyshira. Nasib bo'lsa hayotlaring mazmunli bo'lsin. Baxtli bo'linglar. Baxtli, baxtli bo'linglar. Hamma mashg'ala sizlarga qaraydigan bir baxtli mashg'ala bo'linglar. Ser farzand bo'linglar nasib bo'lsa. Nima deyin, farzandlaring ko'p bo'lsin, Alloh qizli bo'linglar nasib bo'lsa, biz ham hech bo'lmasa momo bo'lsak ham to'yga boramiz. Qo'sha qarz. Qo'sha qaringlar, bir dastiqda qo'yasiz. O tarafda qudag'aylarga ham kelinlar qilli bo'lsin nasib bo'lsa. Bu tarafda bo'lsin. Hava chechamga ham kuyov qilli bo'lsin, to'ylar qilli bo'lsin. Nasib bo'lsa qo'sha qaringlar. Aytqangiz. Hava. Endi chimildirib tuting. Kuyovning chapani haqqani Onu berdi. Qaynona haqiqani so'ramadi. Sizin oldingizda Tog'asida nima turibdi? Bittagina quloq qarab qo'ldan Siz ammasimi? Nima zoti? Ammasimi? Ammasimi, mayli. Tog'asidan esa. Chimildirg'im ayrilmayapti. Tog'asi. Rozimi endi? Jibingga bak. Rozi bo'lsin. Ya, arama besilardan. 50 dilarmi? Nimada emas. Baxtli bo'lsin, arama. Ota bobolarimizdan qolib kelgan. Chimildirib olinmayapti. Chimildirib olinmayapti-da. Nimagadir bilmayapmiz. Chimildiribdi-ku, yo'q. Chimildirib olindi. Chimildiribdi. Man chimildirib qo'yasin endi. Ketamiz endi. Qani chimildirib qo'shadimi? Endi. Qo'sh, qo'sh, qo'sh. Baxtli bo'lar nasib bo'lsa. Shulardan yutib bilsanglar chiqasanlar. Nasib bo'lsa borgan joylaringda toshday qotib baxtli bo'lar. Nasib bo'lsa. Dilfuza qizimizni senga, seni Allohga. Allohga omonat bo'lar. Ha, bitta rasm, bitta rasm. Bir rasm. Chicha? Bir rasm. Tur. Evet. Buraya bakıyoruz. Abla biraz müsaade edelim. Bakalım buraya. Bekleyin, buraya bakalım. Abla az bir şey yan yana geçiyoruz. Mama doğru. Ne ota kelin kuyov bo'lib nasib bo'lsa omon eson o'ynab kulib uzoq bo'lsin. Ko'p yashanglar. Hamisha Allah To'lmang, to'lmang. Amin. Ta'zim qil. Mamangga ta'zim. Men ham ta'zim qilib yotibman. Ko'p yasha. Bakalım buraya. Bekleyelim bir tane daha. Tamamdır, teşekkürler. Bunu bırak istiyorsan abla. Şöyle bırakabilirsin. Evet, çok güzel. Bakalım buraya. Bir tane daha. Tamamdır, teşekkürler. Nasıl suratga tushaman deganlar. To'ylar qilmasin. Suratga tushiramiz deb. Tamam. Birinchi sizlar chiqingizlar, men qochib turay. Qani Mahsum tag'a? Buraya bakıyoruz. Abla az müsaade et. Mahsum tag'a? Mahsum? Mahsum tag'a. Tamam. Bilasiz. Tamam mı? Bir dakika. Tamam. Buyurun. Asım. Asım. Mahsum? Tamam, menga tushiringizlar, men hammaga otaman. Qancha? Buraya bakıyoruz. Bekleyelim bir tane daha. Tamamdır, teşekkürler. Turma. Esat turma. Aka, siz sirkka tushmaysizmi? Tamam. Tamamdır. Sizlar buzilmay turinglar, men ham olardayım. Abi çek abi. Bakalım ablam buraya. Tamamdır, teşekkürler. Tamam. Ama olmadı. Sen düştüler mi? Yo'q, Ay şurada tushak ki. Xudo boboni olib kelyapti. Men bilan sirkka tushaman. Keyin bir tushib olayim. Checham bormi shu yerda? Checham bor. Buraya bakıyoruz. Bekleyelim bir tane daha. Ablam buraya bakalım. Tamamdır, teşekkürler. Katta falda urg'imiz bo'lmaydi, Biz ham tushamiz. Ya. Men Xudo boboni aytib edim, sirkka tushaman, qo'rqmayapman. Gulmira opa kim? Kelsaydingiz. Kim bilan tushamiz? Checham qani checham? Hammamiz bilan tushak, keyingiz Tamam. Zapodaysan? Buraya bakıyoruz. Bekleyelim bir tane daha. Kalalım böyle. Tamam. Xudo bobo kim? Qani men Xudo boboni Aka. Tog'am chaqir. Mahsum tog'a, siz nega o'tirayapsiz? Tog'a. Siz kuyovning oldida tushing, men kelinning oldida tushayin. Keyin. Oo, güzel. Bakalım buraya. Buraya bakıyoruz. Bekleyelim bir tane daha. Tamamdır, teşekkürler. Tamam. Tamam. Ilham sen ham o'tqani. Başka var mı çekilecek? Yo'q. Endi kelin olib qochamiz endi. Tugadansi? Oshxonada deyapmiz. Hava. Shunday deyapman. Ha? Şurada karışar mısın? Çık gel. Allah. Otasi qani otasi? Birinchi kelin bilan so'ng siz bilan. Mana shu. Mana. Al. Riski nima? Nasib bo'lsa qizimiz rizqi bilan borsin. Rizqli bo'lsin. Qo'ldan ushlab. Qo'ldan ushlab. Ushlab. O'zlari ham bunaqa yaxshi. Mana yerga tushib. To'sinlar ham. Qudag'aylar endi kim endi? Mana. Ha, duo beringlar qani. Nima, otasi duo beringlar qani. Endi duo beramiz. Borgan yerda baxtli bo'lsin, qo'sha qarisin, nasib qilsa umri uzoq bo'lib, o'ynab kulib yursin. Amin. Kimlar keladi? Aka siz meni necha kishi? So'ra chiqadi, mindir. Necha kishi ketdi? Boshim bor, orqada emas. Orqada So'rach mindir. Yana kim bor? Man, man. Qashqadaryo, Surxondaryo tomonda mana bala gap atadi yomonda. Xorazmdan salom aytdim salomda, qo'shiq aytib geldim sizlar tomona. Qashqadaryo, Surxondaryo tomonda mana bala gap atadi yomonda. Xorazmdan salom aytdim salomda, qo'shiq aytib geldim sizlar tomona. Başla. Patlatsın. Ay yapmayın ya. Turgun kımıldamayın desene kapat. Başta çap basılmış mı? Ne kapatlattın mı? Al. Aha, patladı. Hop bit onu koymayın açma. Özü çakap vurmayın. Kasapqa ırgıt, çamçıq soysam patlattı. O canım. Ya yapmayın ya. Turgun aka. Kalla oynanıyor. Yer kımırdayapti, yer. Yer Böyle. Yakınlaştırın bardakları. Herkes bardaklarını. Bak biraz az bir şey aşağıda tutalım, yüzler kapanmasın. Abla biraz daha yandan gel. Aynen, çok güzel. Buraya bakıyoruz. Bizde gözüküyor muyuz? Evet, gözüküyor. Tugana. Gaplasharing qani. Nasibsa baxtli bo'lingizlar, eng yomon kunlaringizda shunday kunlar bo'lsin, eng mutlu ailelerin biri olsun. Yaşa. Ama bunun gibi çekme. Bunun gibi çekme. Değil mi? Gidiyor mu? Nereye gidiyor? Senin mi? Senin mi? Oyna. Kelesam aptekani. Qara, aptekani kelishing kerak ha, kechmay qolmaylik. Kechmay, baquvvat o'da kechmay qolamiz. Kuyovda qisdan kuyovda. Baba kim ketadi? Hamma. Ha? Destecan var deste deste. Pardon, pardon, pardon. Bekle, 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 bekle. Bekle, bekle, bekle. Çiçek, açın bir. Geriye gelecek, ben de göreyim. Abla biraz oradan çıkmanız lazım. Bismillahirrahmanirrahim. O'ng oyoqlarim bilan. Kir patingar bilan ayron ustiga chiqasan. Kir kir patingar. Ha, tamam, qarash, qarash. Safarning patingarni to'g'ri. Ayting. Ey, ayting. Qalpag'im. Opa, o'ng oyoqlarim bilan. O'ng oyoqlarim. Bak telefonunuzu. Bismillahirrahmanirrahim. Baba. Ma, ma, kelin. Qani kuyovning oshnasi endi? Oshnasi, bobom men de. Chavlug'ana o'jirina. Nasib qilsa Xudoyjon. Allohga shukr. Kelag'i jonim. Kuyovning oshnalari qani endi? Kimga jedirayin? Menda. Nadira qizim keyin. Xudoyim. Nima salayım? Buyurma. Kengizlar, olingizlar ey. Ha, video. Qara go'shtini. Mana. Qo'ncha qo'ymang, men qo'lim Ma berasan bachalarga ol. Pechata bering sebep. Bor ketib beraymi pechadan ketib tomonman. Endi Non ham ber. Non berdikmi? Man jengizlar qudag'aylar. Akmandan oshna. Ma. Kim kelgan anam? Sag'im jengiziq. Kim kelgan non berdingizmi? Ha? Ramazon ketdik jur. Non berdimi? Ha, o berdim. Tamam, endi borib yaxshilab duo bering. Baba duo ber. Nasib qilsa Xudoyjon. Kelinlar qo'sha qilib, bizlarni asar qilsin nasib qilsa. Amin. Amin. Jashlarim qo'sha qilsin. Baxtli baxtli kelin kuyov bo'lsin nasib qilsa Xudoyjon. Bismillahirrohmanirrohim. Mana dasturxonda olinglar, madrasinlarni ol. Keldi bak, ketdi bak. Nima olayim bo'lam? Tamam. O'tinglar. Hoş geldiniz. Ta'zim ko'charing. Keldingmi? Maşallah. Shu yoqqa to'shasan, Nadira ta'zim qilsin. Bor Nadira to'shayin. Kelin. Mana ro'mol yo'qmi? Chimildirg'ini endi hozir chimildirg'in. Ro'mollarini siz bilasiz, shu yoqqa jibardik. Bor, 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 chamadonda bor. Qanlarga siz chiqayli qizim sening. Nereden kelamaymiz? Hoş geldiniz. Kattasizlar taylama. Turlar chechalar. Kelin keldi bu. Hayır oğlum. Qani bir duo bering, qani qudag'ay mama siz ham. Endi nima deyman duo beray. Duo berasiz, duo bering. Duo berjang. Hammasi. Chimildirib ketay, tutasiz, tutingizlar. Aramga tutib turinglar, bir videoga olsin. Chimildirib tutinglar. Gurillatib bir duo bering qani. Oq beraymi? Hava bir ro'mol ber, kelin bu o'tirsin. Oq ro'mollarni chamadondan. Tamam, shuni jam. King siz ham qudag'ay mama. Hoshim king. Shuna kelin, kelin kuyov uchun. Ha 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 ha. Şey, chiqadi yerdan. Oq ro'mol yo'qmidi? Bor ekan, mana boyimizning ichida jotibdi. Mamlakat oq ro'mol. Sal. Eng asta ish. Endi topqancha va'dasini oq ro'mol. Oq ro'mol. Qani endi duo bering. Kiysin inalari ham Gurillatib kiysin. qani. Inalari ham kiysin. Inalari ham kiysin. Keyin qudag'ay mama o'zimiz ham bir Duo zat bering, deng jaring. keyin. O'tib ketaman. O'tib keting, o'tib keting. Mana yerdan kelaman. Ayting qani qudag'ay mama. Ey siz ayting, nasib bo'lsa yoshlar ham qo'sha qarisin, bolali chaqali bo'lib o'nib o'sib, qaynonasiga, qaynotasiga vafoli kelin, kuyovlar bo'lsin nasib bo'lsa, o'nib o'ssin, baxtini bersin Xudoyjon degan. Amin. Amin Xudoyjon, yoshlar ham qo'sha qarisin, Akmaljon biza kelin ham qo'sha qarisin. Nasib bo'lsa. Nasib bo'lsa hamisha Xudoyjon baxtli bo'lsin, Alloh qizi ko'p bo'lsin Xudoyjon. Amin. Amin. Xudoyjon degan qiz bo'lsin xonadonimizga. Nasib bo'lsa. Hava. Bo'ldi. Kuyovim ul bo'lsin. Kuyovim ul bo'lsin, kelinimiz qiz bo'lsin nasib bo'lsa. Mana, mana nariyoqda Ha? Aytgan. O'zim aytay. Çok sağlık ağayın qarındaşlıq, ara-qatnaşlıq ayrılmasın. Nasib bo'lsa, bize singlim ham kuyovim bilan qo'sha qarib, ularning qizlari ko'p ko'p vafoli kelin kuyov bo'lib, ota-onasiga kelin qiz bo'lib yursin-da. Nasib bo'lsa hamisha uylarda to'y bo'lib yursin. Aytgan qilsin. Jonlari sog' bo'lib yursin. Aytgan qilsin. Qaldım ha. Içmə qaldım ha. Aytma içmə ya. Sizga ham. Mengachi? Baba sizga. Evet, aytib qo'yinglar. Gapni kelishiga. Hey. To'ylar to'ylar muborak bo'lsin. Umringiz uzoq bo'lsin. Yana shu nasib bo'lsa, işte kulib o'ynab yuraylik. Hali aka bir aytib bering qani, kechadan beri xizmatda yuribsiz. Mana bugun ammam bilan Jizzaning uyida katta to'y tantana. Ular Akmalni uylantiryapti. Yoshlar baxtli bo'lsin. Umrlari uzoq bo'lsin. Ammam bilan Jizzamiz bolalarning baxtiga quvonib yursin. Nevara, chevara, devara sevib yursin. Yoshlar ham baxtli bo'lsin. Nasib bo'lsa to'y ham yaxshigina o'tsin. Nasib qilsin. Rahmat. Man esa Qurbon bilan bilan Gulzatchamning uyida ham katta to'y bo'lyapti. Nasib bo'lsa Akmalim baxtli bo'lsin, o'lib o'sib yursin Xudoyjon. Checham bilan bo'lama sodiq bir kelin bo'lsin, kelinning ham oyog'i shimli bo'lsin. Baxtli baxtli bo'lsin, baxt tilayman hammasiga. Kelini oyog'i shimli bo'lsin, nasib bo'lsa Xudoyjon to'ylar to'ylar nevara sevsin-da. Mutluluklar həmişə yer cürsün, toylar toylarlaşır. Akam bilan ammamning ham to'yi yaxshi o'tsin. Kelin kuyov baxtli bo'lsin, nasib bo'lsa. Musofir illlarda ham hamisha to'ydan to'yga qatnashib yuraylik. Mamlakatimizga ham sog'-omon borib qolsin, musofirlarning hammasi yaxshi kunlarda qatnashaylik. Baxtli bo'lsin yoshlar. Bo'ldi man. Buyoq buyoq tag'a desam tag'a tak dejurna. A desam inamni kichkina singlisini katta oldi. Buyoq bu yoq bular buyoq tag'a ikki taraflaydi ekan. Фактически tag'a. Men tag'a o'zim bachcha tag'a. Shuning uchun sog'lik bo'lsin de. To'yda ham yaxshi o'tkazibdi. Jon sog' bo'lsin. To'ylarda yaxshi qatnashaylik-da. Bo'ldi, ilgari qo'shmaylik. Yo'q, abi ya jiyanim men. Bugun opam o'g'lini uylantiryapti, to'ylar qulluq bo'lsin. Nasib qilsin. Qancha to'y yurasiz, qatnashtirib uzoqdan. Yarim bari aşkı. Bir tarafım bir kuyum bular yapmasın. Baştan kızı yaptı ya. İki taraflar bu. O'zi bo'yni qiladi. Bu yerdagi tag'am qizi. Dokumentalda bular tug'ilgandan oldin bularning otlari mening inamning otasinin kichkina ukasining beshlarida. Shuning uchun bular bizga olim tag'a edi bu otlari. So'ng otasi avtomatik jizib ketdi. Inasi opam ketdi. Chechimda edi, bizda chechim bor edi. Lekin chechim ukam bir yil o'ndiq turibdi. Qatarga joshmaydi, oylik ketdi. Shuning uchun beshlarim bari avtomatik jiyam ketdi. Shuning uchun jiyan deyman, bunday desam, o'ylanmadi ham men oshnam qizini oldi. Ular nevaram, ya shuning uchun bunun günahı ko'proq. Ya dolishimiz ko'proq, günahı emas, dolishimiz ko'proq. Ham tag'a, ham jiyan, ham kuyov. Shakir aytaveraman, o'tirak. Ey barlaringga shukr. Nasib. Rahmat. Bir maydalar o'tadi. Qo'li dard ko'rmasin yoshlarimizga. Hammaga katta rahmat. Ana endi urf-odatimizga binoan ammajon, xolajonlar, onajon, adajonlar, amaki tog'alar, ammalar va insonlar, do'st yoru qarindoshlar, opalar va singillar, aka-ukalar, urf-odatimizga binoan barchalarga kelin salomlar muborak bo'lsin. Toshni gul qilgan, ikki yoshni bir qilgan. Salom salom yor yor, kelin salom yor yor, avval Xudoga salom. Payg'ambarlarga salom. To'ylar to'y gullashsin deymiz. Sevgalining egasi, toza naqashulasi. Kelin salom yor yor, qabul aylang qaynonasi. Sizga salom yor yor. Gulzoda yenga muborak bo'lsin, kelin muborak bo'lsin yengajon. Farzandlaringiz huzurni ko'ring. Hey, hey, hey. Sal. Pullar yig'ib qo'y bergan, sarpoga mashina qo'y bergan, sevganini olishga qo'y bergan. Kelin salom yor yor, qabul aylang qaynonasi. Sizga salom yor yor. Muborak bo'lsin Qur'on aka. Kelin muborak bo'lsin, farzand to'ylar muborak bo'lsin aka. Kelin salomlar muborak bo'lsin. Qarsana o'rtoqlar bizga bitta guldiroz qarsak chaling iltimos. Qardisliklar keldi, tiramisu cheesecake'lar keldi, amma xolalar keldi. Kelin salom yor yor, qabul aylang amma xolalar. Sizga salom yor yor. Amajon, xolajonlar muborak bo'lsin. Malibu Mercedes haydagan, hech narsadan qaytmagan, jiyanni sirini aytmagan. Kelin salom yor yor, qabul aylang amaki tog'alar. Sizga salom yor yor. Amaki tog'alarga muborak bo'lsin, amaki tog'alar. Muborak bo'lsin kelin salomlar. Hammaga shunaqa yaxshi kunlarni Alloh nasib aylasin. To'ylar to'yga, yaxshi kunlar. Davom etamiz. Ko'zlarida shatezi, tuflilari Louboutin, Instagramda blogerdek. Kelin salom yor yor, qabul aylang qayni singillar. Sizga salom yor yor. Qayinsingillarga, qayinukalarga muborak bo'lsin kelin salomlar. Davom etamiz. Ertaga o'ynagan, qizlarga qarashni qo'ymagan. Kuyovjo'ralar tayyor bo'linglar. Qo'ymagan. Kelin salom yor yor, qabul aylang kuyovjo'ralar. Muborak bo'lsin kuyovjo'ralarimizga ko'proq qarsak chalamiz. Muborak bo'lsin. Guldiroz qarsak chalamiz. Katta rahmat kelinimiz, qo'shganingiz bilan qo'sha qaring. Narmin momalari bor ekan, mana shu yerda alohida salomlarni bajo aylasiz. Juda ham maqsadga muvofiq ish qilganimiz bo'ladi. Joy namozi qo'lida, har dam ko'ngli so'lida. Duolari mustajob. Narmin momalariga 3 marta egilib alohida salom berib qo'yasiz. Guldiroz qarsaklar bo'lsin. Ana shu momajonimizning yoshlariga kir yuringlar ilohim. Yaxshi kunlarni ko'ring. Rahmat. Ana endi kelin podsho kuyov tomonga qarab turasiz. Akmal do'stimiz, boshingiz omon bo'lsin. Yigitlarning sardori, mardlarning ham mardoni, yigitlarning sardori, mardlarning ham mardoni, Istanbulning qiroli, kelin xonimning xaridori, mard yigitlarning biri Akmal ukamizga 3 marta egilib salom berib qo'yasiz. Guldiroz qarsaklar. Rahmat. Akmalbek, ana endi o'z nomidan aziz do'stlarimiz, mehmonlar nomidan iltimos qilmoqchiman. Marhamat, tanlab sevgan yoringizning yuzidagi to'y niqobini ayirsangiz, kelinimizning oq chehralarini ochib qo'ysangiz. Yoshlar baxtli bo'ling. Kelinimizning dugonasi foto to'g'rilab qo'yasiz. Aziz mehmonlar, endi sizlardan katta iltimos, mendan ranjimanglar. Yerli yerimizda o'tirib olaylik, davramizni ozgina kengroq ochaylik. Iltimos sizlardan. Yoshlarimiz urf-odatimizga binoan baxt sozi, vals sozi, raqs dasturlarini sizga hamda bizga havola etadilar. Yoshlarimiz uchun baxt sozi, vals sozi. Родные мои, для молодоженов белый танец желаем успехов, самого лучшего. Eng bir baxtli onlar sizlarga nasib aylasin. Baxtli bo'linglar. Yoshlarimiz uchun vals. To'ylar to'yga ulashsin. Işıkları kapatalım reis. Katta rahmat ko'rsatgan iltifotingiz uchun. Ana endi yoshlarimiz o'zlari uchun tanlagan to'y dasturxoniga taklif etamiz. Omadinglar bersin. Bugungi oqshom sizniki, to'y sizniki azizlar. Kelajakda turmush, go'zal hayot sizniki. Yana bir marotaba assalomu alaykum xonimlar va janoblar, nurdan nuroniy otaxonlarimiz va mehrlari daryo onajonlar, lobar chiroyli opa singillarim, zabardast bahodir aka ukalarim, avlodimizning davomchilari, aziz farzandlarimiz, barcha mehmonlarimizga, Turkmaniston xalqiga, aziz Ko'ytandog' eliga, azlarim barchalarga assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Qadaminglarga hasanot deb qolamiz. Hurmatli do'stlar, aziz mehmonlar, mana ushbu oqshom ko'rib turishingizdek, o'zining yaxshi xislatlari, o'zining yaxshi fazilatlari bilan elimizda, xalqimizda katta ot-obro'dan foydalanib kelayotgan akamiz Qurbon akamiz hamda yangamiz Gulzadaxon yangamizning xonadonlarida, fayzli barakatli dasturxonlarda katta to'y tantananing bazmi Jamshidning guvohi bo'lib turmiz. Ya'ni ularni jondan shirin bo'lgan farzandlari Akmalbek. Qolaversa ularning shu kundan boshlab umr o'rtog'i bo'lajak go'zal va betakror kelinimiz Dilfuzaxon kelinimizning baxt kechalarini nishonlar ekanlar. Hurmatli do'stlar, aziz mehmonlar, avvalambor ijodiy guruhimiz nomidan, oilam nomidan, qolaversa siz aziz mehmonlar nomidan yoshlarimizga omad va baxt, sihat, salomatligini, hamisha har doim yo'llari farovon bo'lib, hayotlarida baxtli baxtiyor bo'lmoqlarini, serfarzand bo'lmoqlarini tilagan holda kechamizni urf-odatimizga binoan, keksasi bor xalqning parisi bor deganlardek, yosh ulug' boshlar, yosh kichik kishilar degan maqolga rioya qilib, to'y davrasiga, bugungi oqshomimizga, to'y tantanamizga azizlar, to'y boshchilik zimmasini o'z boshiga olgan to'y boshimiz Shamil bobolarni taklif etmoqchimiz. Shu fursatdan foydalanib, kelinimizning mehribon dadajonlari Ro'zmamet akamiz hamda ayajonlari Sanobar yangamizga kuyov muborak bo'lsin deymiz. Shamil bobo, bu insonni azizlar nomi dovrug'i olamga ketgan desak mubolag'a bo'lmasa kerak. Chunki ustozimiz Shamil boboni nafaqat Turkmanistonda, qolaversa O'rta Osiyoda ham zamonida o'z muxlislari bo'lgan ajoyib san'atkor, ustoz san'atkor sanaladi. Mana shu insonimiz bitta guldiroz qarshi chalsanglar qo'linglar og'rimasin deymiz. Shamil bobo, assalomu alaykum ustoz, xush kelibsiz, to'ylar muborak bo'lsin. Boshingiz omon, davlatingiz ziyoda bo'lsin. Siz ham yangam bilan qo'shiq qarib, farzandlaringiz huzur halovatini ko'ring ilohim. Marhamat. Rahmat Shohjon. Assalomu alaykum hurmatli mehmonlar. Mana bugun Istanbul shahrimizda eng zo'r oilada to'y boshlanmoqda. Saq Qurbon oshnamiz, Gulzoda kelinayimizning o'g'illari, akbar nevaramiz, Dilfuza kelinlarimizning to'ylari bugun. Yoshlar baxtli bo'lsin, o'g'li juvonli bo'lsin. Nasib etsa yo'llari, baxtlari ochiq bo'lsin. Bobo momolardan, ota-onalardan duo olmoqni qilsin. Nasib etsa shu to'yga qatnashib o'tirgan hamma insonlardan, mana shu yot yurtlarda qozonganlarning hammasi shuni to'ylarga ketsin. To'yimizni ham ochiq deb e'lon qilamiz. Rahmat so'z berganingiz uchun. Ishtahamiz ochiq bo'lsin, aziz mehmonlar, yeb ichib o'tiringizlar. Asl charamizda ustozim rahmat, boshingiz omon bo'lsin, bejizga aytilmagan mehr nuri yog'ar doim. Yuzingizdan ustozlar yursam deman bu tabarruk izingizdan ustozlar omadingiz bersin. Ana endi yoshlar o'zini o'zi tarixdan o'tirib bilasizlar, o'tiringlar. Baxtli bo'ling. Yaxshi kunlar sizga hamroh bo'lsin. Rahmat. Hurmatli do'stlar, aziz mehmonlar, to'y tantanamiz chiroyli hamda yaxshi kayfiyatlar bilan boshlandi. Hammanglarni yuzingizdagi kulgu, chehrangizdagi tabassumlarni ko'rib, inoning agar azizlarim, juda xursand bo'lib turmiz. Mana shunaqa to'yona kayfiyat azizlarim hech qachon sizlarni tark etmasin. Halol topganinglar to'y tantanaga, bazmi jamshidlarga buyursin. Ne maqsad, ne murod qilgan bo'lsanglar, ilohim maqsad murodinglarga yetinglar. Yaxshi kunlar sizga hamroh bo'lsin deymiz. Hurmatli mehmonlar, aziz do'stlar, endi hammanglarga to'y mobaynida yoqimli ishtaha, yaxshi kayfiyat tilab, belga kafkur bo'ylagan, qozon tekin ko'ylagan, shirin taom pishirgan ajoyib oshpaz akalarimizdan, pazanda opa-singillarimizdan iltimos qilamiz. Tayyorlagan shirin taom ne'matlarini aziz mehmonlarimizga tortib bersalar. Navbatda esa sizning ijozatingiz bilan quyunovalarga, sara qo'shiqlarga beramiz. Hammamiz bilamiz, to'y tantanalarimizning go'zalligi, fayzi san'atkorlar sanaladi. Olam bor bugungi oqshomimizda xizmatingizda. Mana bu kechamizni necha yillarga tarixiy voqeaga aylantiradigan, tarixiy voqeaga qoldiradigan video muhandislarimiz, Elif studiyasining rahbari, ajoyib video operator do'stimiz, Muhriddin do'stimiz hamda ajoyib video muhandis, klipmeyker Imom do'stimiz xizmatingizda bo'lib turibdilar. Bugungi oqshomimizni ajoyib taronalari, kuy-navolari bilan bezab, sizga hamda bizga yaxshi kayfiyat ulashadigan, elimizning, xalqimizning xizmatini bo'kiyotgan, xalqimiz ardoqlagan, elimizning, xalqimizning bulbuli, xushovoz xonandamiz, o'z sohasining zo'r mutaxassisi, o'z sohasining yorqin yulduzi Shobahram Umbarov va Shobahram Umbarovning ijodiy guruhi xizmatingizda bo'lib turibdi. Yanada hammanglarga yoqimli ishtaha, yaxshi kayfiyatlarni tilab qolamiz. Yuzingizdan kulgu, chehrangizdan azlar hech qachon tabassumlar arimasin deymiz. Chol sozanda shirin sozing ko'kda to'ynoq qo'shaversin. San sozingdan ilhom olib, qancha insonlarning ko'ngli shodlikka to'lsin. Qani ketdik, to'ydan boray bo'lsin. Bildim hamma baloni, onun qadrini bilmadim. man, onam qadrini bilmadim. Gapirmasa kuldim men, yurak bag'rim qildim men, zor qadrini bildim men, onam qadrini bilmadim. Bilmadim men, bilmadim, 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 onam qadrini bilmadim. Zahmatlarga, aldanib ulfatlarga, onam qadrini bilmadim. Ishim qilib bahona, do'stlar bilan choyxona, denaman men devona, onam qadrini bilmadim. Dunyoda ko'p haqiru, falon ko'p haqtu, mol dunyo toptu, onam qadrini bilmadim. Bilmadim men, bilmadim, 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 onam qadrini bilmadim. O'yin bilan dunyoni, onam qadrini bilmadim. Ko'rdim hamma bolani, onam qadrini bilmadim. Bilmadim men, bilmadim, onam qadrini bilmadim. Bilmadim men, bilmadim, onam qadrini bilmadim. Sakitdan uzoq, nega jonim uzoq, man kutaman seni, mazlum degan yo'q. Kun ham o'zi qora, tun ham o'zi biroq, xayolimda yolg'iz, o'zi bo'ldi qiynoq. Sog'ishlarim agar, ayol yuragimda, bilsam bo'lsam jonim, mani xayolimda, azoblarim bila, ko'rib ketaverar, qaytmadi yonimga, mani o'paverar. Yomon bo'lib yig'lar, yig'lar nega osmon, ko'z yoshlarim to'lar, bo'lar daryo hamon. Sen bo'lmasang yorim, orzularim armon, yomonlarga to'la, to'la armon dunyo. Yomon bo'lib yig'lar, yig'lar nega osmon, ko'z yoshlarim to'lar, bo'lar daryo hamon. Sen bo'lmasang yorim, orzularim armon, yomonlarga to'la, to'la armon dunyo. Sen kelirsan uzoq, balki jonim uzoq. Kutaman seni, kutaman seni, mazlum degan yurak. Birinchi sayman sana, unutib qo'ydingmi aytma. Seni so'rlar, qani, manda yo'q jonim, mana sen o'lding armon bo'lib, yuragimda yolg'on bo'lib, ichlarim sarson bo'lib, parishon hayron bo'lib. Yomon bo'lib yig'lar, yig'lar nega osmon, ko'z yoshlarim to'lar, bo'lar daryo hamon. Sen bo'lmasang yorim, orzularim armon, yolg'onlarga to'la, to'la armon. Bana bunu Kim ekan bu, kim ekan, kim ekan bu, kim ekan, kim ekan bu, kim ekan? Uzoqda bir parigalar bu kim ekan? Hamma iziga termilar bu kim ekan? Nazar solgan edim man ham o'ziga. Chanoz ko'zi kulib turgan bu kim ekan? Chanoz ko'zi kulib turgan bu kim ekan? Kim ekan, kim ekan, kim ekan bu kim ekan? Kim ekan, kim ekan, kim ekan bu kim ekan? Kim ekan bu kim ekan? Mana bir bak bak, mana bir bak bak, mana bir bak bak bak, mana bir bak bak. Melekler başında appa kariyen. Yüzündeki kıpkızıl kebin ekan. İki kadın beyman, kankileri narken. Gözündeki gülmeli cık kuşaklar iken. Kimni sever ya sensiz de bana. Bana bir bak bak, bana bir bak bak, bana bir bak bak bak, bana bir bak bak. Qaysi chamanlar, qaysi makon sarvari, Feruza yoqutmasada qaysi kon gavhari. Sahanda bo'libdur hisnolaringdan bari, O'zing solding qalbima keta ko'zimdan nari. Kimni sevar yor sen so'ylama ey pari. Mana bir bak bak, mana bir bak bak, mana bir bak bak bak, mana bir bak bak. Seni görüp imalar, asıl bir yamalar, gitme yoluna karar. Zaten gidin yanıma, egerim zinarda. Bazı nazına, günümde çıktı yine. Kimni sever yağsa söyle bana ey pari. Bana bir bak bak, bana bir bak bak, bana bir bak bak bak, bana bir bak bak. Bugün şubat eyledin taşlı kılık kanıma. Yani gitsen gel yüzüme azap benim canıma. Ağzını taraflarım arabayla aklarıma. Rahmanla kısmayla kadın basıp yanıma. Kimni sever ya sen söyle bana ey pari. Bana bir bak bak, bana bir bak bak, bana bir bak bak bak, bana bir bak bak. Hey hey hey. Konchiliklar boshqa endi to'ychilik, to'ychilik. Yaxshi niyatda to'ylar qildik, mehmon bo'ldik. To'ychilik, yor yor yoralay, qadlaringga bor guli. Kastim shunlar mo'tni mo'tni to'ylaringga bor guli. Yor yor yoralay, to'ylar Kelsin barakali bo'lsin uvali juvali. Sani sazanda xonanda kalli zimdan shoxidan o'ynab chal. Hey, hamma koshdi vaqtchi hamma davra o'ynamagan. Yor yor yorolay, yor yoringga nur gulle. Kelsin shunlar moddi moddi to'ylaringga nur gulle. Yor yor yorolay, to'ylar bo'lsin muborak. Qistir qistir shaqtamas, to'ylar bo'lsin chiroyli. Yor yor ey, to'ylaringiz bo'lsin muborak. Shunlar moddi moddi to'ylaringga nur gulle. Yor yor ey, moddi kastim shunlar muborak. To'ylar qilgan o'zbekga nur gulle. Зажигай, зажигай, кайфуй, кайфуй, давай, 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 танцуй, танцуй, зажигай, зажигай. Hareketli. Beraber o zaman. Sizler arkadan köşeden kalmış istiyorsanız. Lambo, любишь черный Ламбо, купил тебя давно, ты моя все равно. Ламбо, любишь черный Ламбо, купил тебя давно, ты моя все равно. Моя королева, моя королева, эта песня для тебя, танцуй, нежная моя, моя королева, ты моя королева, эта песня для тебя, танцуй, нежная моя, моя. Yaman, oynashlar yaman, qarashlar yaman, qildi meni tamom. Yaman, oynashlar yaman, qarashlar yaman, qildi meni tamom. Моя королева, моя королева, эта песня для тебя, танцуй, нежная моя, моя королева, моя королева, эта песня для тебя, танцуй, нежная моя, моя. Senga xos, ola ko'z bo'y bo'y bo'y, qora ko'z bo'y bo'y, ola ko'z gel bari, hey, qora ko'z gel bari. Oyna tushib lazgi bu, san'atimiz ko'rkidir. Nazmi navo naskani ko'hna diyar mulkidir. Belgini o'zgazib, yangi zamon erkidir. Mehnatimiz tufqasi bizga o'yin kulgidir. Mehnatimiz tufqasi bizga o'yin kulgidir. Ola ko'z bo'y bo'y bo'y, qora ko'z bo'y bo'y, ola ko'z gel bari, hey, qora ko'z gel bari. Başka Yurak unga shu edi kerak, kerak, kerak. Ishongasan, balki sen ham, ishongaman, balki men ham. Anladi yor ikkimiz, bilmadi yor ikkimiz. Biz kuyganlar kuymadi attak, ko'rsatarlar qo'llarini. Qachon bitar akin qalb yarang, qachon bitar akin qalb yarang. Yolg'izdan ketdi, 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 orzusiga yetdi, yetdi, yetdi. O'ylamay yurak, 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 unga shu edi kerak, kerak, kerak. Yolg'izdan ketdi, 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 orzusiga yetdi, yetdi, yetdi. O'ylamay yurak, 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 unga shu edi kerak, kerak, kerak. Armonlar bormoqda ich ichimda, endi hech qaytmagin pushaymon deb. Agar qaytsa uni tinglama yurak, bilar zamoningga singlama yurak. Yolg'izdan ketdi, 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 orzusiga yetdi, yetdi, yetdi. O'ylama yurak, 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 unga shu edi kerak, kerak, kerak. Yolg'izdan ketdi, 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 orzusiga yetdi, yetdi, yetdi. O'ylama yurak, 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 unga shu edi kerak, kerak, kerak. Adamın basından dana, geldi yarıma tabana, çalamazsan yok şimdi para. Aksana, aksana, aksana. Ah canım aldı, otlara saldı, alan alan kaşlarım hayalım aldı. Gelmeme kara, saçlarım kara, yaman çıraylı sana gözlerim kara. Sen canım aldın, otlara saldın, kalan kalan kaşlarım hayalım aldı. Gelmeme kara, saçlarım kara, yaman çıraylı sana gözlerim kara. Adamın basıp bana bana, geldi yanıma tavana, çalamazsan çekil tara. Aksana, aksana, aksana. Kadının basıp dana dana, geldi yanıma tavana, çalamazsan çekil tara. Aksana, aksana, aksana. Al canını al, sen yanımda kal. Sözleyen alabilirler, dalgana bal. Kızı oynama, beni kıynama. Sen özüne buncalar, beni bağlama. Al canını al, sen yanımda kal. Sözlerini yapıyorlar, aldamadım bal. Kızı oynama, beni kıynama. Sen özüne buncalar, beni bağlama. Adamın basıp bana bana, geldi yanıma tavana, çalamazsan çekil tara. Aksana, aksana, aksana. Adamın basıp bana bana, geldi yanıma tavana, çalamazsan çekil tara. Maşallah. Gözleri kırma, sözleri nazik, lebleri kırar. Kıza bak, kıza bak, kıza bak. Yüzleri kırma, sözleri nazik, lebleri kiraz. Ah, anasının kızı şu. Bak, bak, ellere bak, elma çanağı yüzlere bak. Yak, yak, gelmedi yak, kaş gibi kızsın maşallah. Bak, bak, ellere bak, elma çanağı yüzlere bak. Yak, yak, gelmedi yak, kaş gibi kızsın maşallah. Mash'ulimni bas bas. Sari qalsin desang-de, sari qalsin desang-de, qani qalsin desang-de, жазып qalsin desang-de, жүрегімде орып qalsin desang-de, жүрегімнің есігін қағып тұрған аш аш бір айтайын mash'ulimni bas bas. Tökelese aşayım gözlerinde yaş yaş, artık seni özgürlükten tas tas. Korkunçuna gittim ben, bulamazken gittim. Bilmedim ne oturdum, bilmedim ne ötürdüm. Bilmedim Allah'ına, vallahi bana. Ben kapıda yedim, şürüdüğümde yanımda. Жүрегімнің есігін қағып тұрған аш аш бір ауызсыз айтайын mash'ulimni bas bas. Жүрегімнің есігін қағып тұрған аш аш бір ауызсыз айтайын mash'ulimni bas bas. İltimos sizlardan. Katta rahmat. Aziz do'stlar, hurmatli mehmonlar, aziz qadrdonlarimiz, mana hammamiz ko'rib turganimizdek, kechamiz to'y tantanamiz chiroyli hamda shodiyon fursatlarda o'tib turibdi. Shu yerda davramizga diqqat qaratsanglar, kichkina singlimiz, qizaloqimiz borlar, Maya Diluzxonlari samimiy tilaklar bilan kechamizning mehmoni hamda ishtirokchisi bo'lib turibdi. Mayadan to'y musobaqalari azizlarim, bugungi oqshom kelindir kuyovimizcha. Assalomu alaykum singlim, xush kelibsiz. To'ydan muborak bo'lsin. Marhamat. Merhaba arkadaşlar. Bugün yarışma var. Gelin ve damat da kazanacak. 1 2 3 yarışmamız başlasın. Guldiroz qarshi chalamiz, marhamat. Ajoyib sozlar ostida to'y musobaqalari kelindir kuyovimiz uchun. Marhamat Maya singlimiz. Qani davom ettiramiz azizlar. 1 2 3 deganda boshlab borasiz. Maylimi kelindir kuyovimiz? Harakatga hech kim yordam bermasa iltimos kuyov jo'ralar, kelinimizning dugonalari. Mayli kelinimizning dugonasi kelsin, lekin kuyov jo'ralar kelmanglar. 1 2 3 ketdi, to'ylar boramiz. Kim g'olib keldi bilasizlarmi? Kelin bilan kuyovimiz birgalikda g'olib keldi. Bitta bitta qarshi aytganinglar. Ularning tayoqlaringizdan hamma g'oliblikka, ustunlikka mana shunaqa birga erishinglar deymiz. Endi azizlar, Turkmanistondan iltimos davramizga diqqat qaratinglar. Turkmanistondan tabriklar kelmoqda. Bugungi oqshomimizda aziz vatanimiz Turkmaniston elimizdan diluzxonlar, qolaversa Turkmanistonda ajoyib sovg'a sarpoylar kelindir kuyovimizga sohada taqdim etilmoqda. Avvalambor Akmalbek Anvar akangiz hamda Shohidaxon yangangizdan avvalambor diluzxonlar samimiy tilaklar sizlarga baxt, sihat, salomatlik, tanu sog'lik, hamisha yo'lingiz farovon bo'lmoqni tilak qildilar. Anvar akangiz hamda Shohidaxon chechangiz hamda 42lik plazma superstar televizori yoshlarimiz uchun sovg'a tariqasida Guldiroz qarshi chalgan insonning qo'li dard ko'rmasin. Anvar akalari hamda Shohidaxon yengalardan kelgan mehmonlar bor. Azizlar, vaqtimiz saqlab turmasdan mana shu insonlarni davramizga chorlab qolmoqchimiz. Kelinimiz tomonidan aytilayotgan sovg'a sarpoylar, qolaversa diluzxonlarni hammamiz birgalikda eshitamiz. Kelinimizning yangalari, Malohatxon yangalari hamda Aysoqot yangalari davradoshlar orasida bo'lsanglar, iltimos davramizga kelinglar. Bulardan albatta bugun oqshom oltin bilak uzuklar, qolaversa oltin uzuklar sovg'a tariqasida qo'shiladi. Keling, Malohat yangalari hamda Oysoqot yangalari davradoshlar orasida bo'lsanglar, Bejizga aytilmagan shu yanganing mehr oqibati singan singilga, jiyanga, bolaga har doim Allohim baxt berarmish. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar, to'ylar muborak bo'lsin. Opajon, sizning ham farzandlaringizga mana shunaqa ezgu kunlarni Allohim nasib aylagan bo'lsin. Marhamat. Kuyovimiz Akmal, canım Dilfuza, baxtli bo'linglar. Tağaları ve halları alttan altın bilezigimiz var. Şunu topshirmoqqa ruxsat bersangiz. Rahmat. Keling opa, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Akmal, Dilfuza, tabriklayman sizlarni. Bizning ham kichkina podarkamiz bor edi. Mavsum akasi bilan Ilhom aka Azmatdan oltin yuzugimiz bor edi. Qabul qilingizlar. Gulduros qarshilar ostida yangalar tomondan qo'shilmoqda. Chog'lar muborak bo'lsin. Samimiy tilaklar davom etadi azizlarim. Surayyaxon, mehribon opalari davramizning ishtirokchilari. Kelinimizning opalari, assalomu alaykum. Singlim, xush kelibsiz, to'ylar muborak bo'lsin. Xonadoningizdan, sulolangizdan mana shunaqa ezgu kunlar hech vaqt, hech qachon arimasin. Marhamat singlim. Dilfuza, Akmal, baxtli tayyorlangan bildirganimiz bor edi. Topshirmoqqa ruxsat bersangiz. Rahmat. Gulduros qarshilar ostida kelinimizning opalariga topshiramiz. Do'stlar, endi davramizga bir daqiqa diqqat qarasanglar, mana shu yerda ajoyib shou, ajoyib o'yin hamda ajoyib prizlar sizlarni kutmoqda. Hozir kelinimiz hamda kuyov tomondan 2 kishi, kelin tomondan 2 kishi chiroyli raqsga tushib ekan. Kuyov tomondan ham 2 kishi, farq qilmaydi. Qiz, uka, singil, aka, erkak, ayol farq etmaydi. Marhamat, kelinimiz tomondan 2 kishi, kuyov tomondan 2 kishi davramizga kelsanglar, Temur jiyanlari bor. Mana Temurbek. Bitta o'rningizdan turing. Mana shu Temurbekning sovg'a sarpoylari bor. Chiroyli o'ynaganga priz beramiz. Bormi chiqadigan? Ha, mana men raqsga tushib bilaman deb chiqadigan bormi? Kuyov tomondan 2 kishi, kelin tomondan 2 kishi. Keling. Keling singlim. Keling ukasi. Yana bir kishi. Ha, mana Narsaxon ukamiz keldi. Demak, bunaqa unaqa o'yin bo'lmaydi. Timur, idem сюда, пожалуйста. Nima podarkani ko'rsatib olsangiz, sovg'a sarpoy. Siz kelin taraf. Sizlar kuyov tomon. Endi mana shu yerda 200 lira priz bor. Shunaqa raqsga tushmali bu prizni olish uchun. Shunaqa yotib o'ynasang ham haqing bor. Bugun to'y tantana. Qani ketdi Shohxon aka ajoyib sozlar ostida ketdi. Boshqa hech kim davraga tushmasa iltimos. Ha ha ha. Qani. Kelin hamda kuyov tomon. Davom etadi. Ha. Konuşmazsa o'ynaymiz. Kelin tomon, kuyov tomon, sizlar kelinglar, ukalarim, singlim kelinglar. Azar, men ishlat qilmayman, sizga havola. Kuyov tomon chiroyli o'ynadimi yoki kelin tomon chiroyli o'ynadimi, sizlar hozir o'zinglar hal qilib berasizlar. Kuyov tomon deganimda qarsak chalasizlar, kelin tomon deganda qarsak chalasizlar. Qaysi qarsak alangali, zabardast chiqsa, ana shu tomon o'tgan bo'ladi. Demak, azizlar, davomimizga diqqat qaratamiz. Kuyov tomonga qarsak chalinglar. Endi davomimizga diqqat qaratinglar. Kelin tomondan o'ynagan do'stlarimizga qarsaklar bo'lsin. Ikkalasi ham teng. To'g'ri emasmi? Teng keldi. Bitta qarsak chalasizlar. Singlim, siz buni olasiz. Ukajon, siz ham buni olasiz. Oling do'stim. Endi o'rtoq, endiki to'yda men so'z 200 lira priz beraman sizga. Guldiroz qarsaklar ostida. Katta rahmat. Nazorat rahmat ukalarim. Azar davom ettiramiz. To'ylar muborak bo'lsin. Ilohim har bir xonadonga mana shunaqa yaxshi kunlar buyursin. Turkmaniston xalqim, aziz Ko'ytandog' davramizga diqqat qaratinglar. Vatanimizga boraylik hammamiz. Nima niyat bilan kelgan bo'lsanglar, niyatlaringizga yetinglar. Ko'ytandog' elida to'ylar qilinglar, imoratlar qilinglar, mashinalar olinglar azizlarim. Farzandlaringizga yetish hammalarga nasib qilsin. Biz ham borib sizning to'ylaringizda xizmat qilaylik. Rahmat, qarsak qo'yasizlar, omadinglar bersin. Mana shu yerda kim oladiga 100 lirani qo'ydilar mana shu akamiz. Endi kuyov jo'ralar kim oladini ham bitta o'ynab berasizlar. Undan keyin Shohbaxam Umarovning ajoyib taronalari ostida kechamiz davom ettiramiz. Bormi kim oladiga keladigan Ko'ytandog' alpomishlaridan, chobag'onlardan bormi? Burishmi? Boshqa? Boshqa bormi? Demak, mana shu ukamiz riskovat qiladi endi, Xudo xolasa. Shohbaxam aka, ustoz, endi hozir biz muzika qo'ygandan boshlaysiz, ammo halol olish kerak, maylimi uka? Ismingiz? Ismingiz nima do'stim? Ramazon. Ramazon akamizga qarsak chalinglar, qo'rqmazdan keldi. Qarang, hamma o'tirdi, mana shu yigit duxim keldi. Omading bersin Ramazon. Qani ketdik, to'ylar muborak bo'lsin, to'ylar to'yga ulashsin deymiz. Har bir insonga Allohim yaxshi kunlarni nasib aylasin. Elimizdan, xalqimizdan to'y tantana arimasin. Urf-odatimizga binoan kim oladi ya? Qani, qarsaklar bilan qo'llaymiz. Rahmat. Halol, halol bo'ldi. Qarsak chalamiz. Rahmat azizlar. Rahmat aka. Hurmatli do'stlar, aziz rahmat. Hammalar endi to'y davrasiga, raqslarga chorlab qolamiz. Yanada ajoyib taronalar bilan kechamiz davom ettiramiz. Azizlar, fasllarning bahori yaxshi, sozandaning sozi yaxshi. Kal bo'lsa ham qizning nozi yaxshi. Tamadaning gapining ozi yaxshi. Mehmonlarimizning raqslari-yu Shohbahrom akamning ajoyib taronalari yaxshi. Qani ketdik, ajoyib taronalar sizlar uchun. To'ylar muborak bo'lsin. Davom ettiramiz. To'ylar to'yga ulashsin deymiz. Undan keyin sizlar uchun akamizning e'tiboziga binoan oshiq qo'shiq. Akajon siz uchun. Qirolicham ko'chaga chiq. Qirollarning qiroli keldi. Geceler geceler ah geceler. Sana yetemem gizli geceler. Geceler geceler ah geceler. Sensiz yaşa bulmaz aydın geceler. Geceler geceler ah geceler. Bana azapları verdi şu çalar. Geceler geceler vay geceler. Sensiz yaşa bulmaz aydın geceler. Divana, buldum divana. Mani tashlab ketdik Rossiya Turkiyaga. Hayrona, hayrona, buldum hayrona. Rossiya Turkiyada buldum satsana. Qarashlar, qarashlar, o'tli qarashlar. Seni o'ylab og'ridi boshlar. Ayt oxirgi foyda bu yurishlardan. Sen bilan otali yarash yarashlar. Geceler geceler, ah geceler. Bana azaplarla verdi şuncalar. Geceler geceler, vay geceler. Sensiz yaşam olmaz, vay geceler. Akamiz tortni ketirib boyatdan beri kutib turibdi. Mana shu akamizni ranjitmaylik. Shirin tog'am tort kesish marosimiga navbatni beraylik. Undan keyin ajoyib taronlar bilan kechamizni davom ettiramiz. Akmal, iltimos davramizdan ketmanglar. Abi pastayonli bilirmi? Rijo etsam, ketir abicim. Tort, shirin tog'am tortlar bugungi oqshomimiz tasanno. Qilgan xizmatlaringiz to'y sohibi sohibalaridan yaxshi kunlaringizda qo'shib bo'lib qaytsin. Endi kuyov jo'ralar hamda kelinimizning dugonalari, sizlarning gulduros. Rahmat, pastga chiqaraman, abi. Şefim duyuyor musun abicim? Qurbon aka, Dilzodangga to'ylar muborak bo'lsin. Assalomu alaykum aka. Mehrini bilgin, kelin siz ham onajoningiz, otangiz tinch totuv bo'lsinlar. Chunki dunyoda topolmaydigan narsalaring bor. Ustozlarimning o'zxonlari gaplari bor. Hayot ekan, qadrini bil. Vaqti kelib taqqan ro'moldan sochilisini ham topolmaysan. Kiygan do'ppisidan qudratini topolmaysan. Otangning qo'li yelkangda turar ekan, Ko'ytandog'ning qudrati. Qolaversa dunyodagi hech bir qudrat do'stim, otani duosi onani duosidek bo'la olmas ekan. Onalarimiz doimo, adalarimiz doimo baxtimizga omon bo'lib, duolari asra yursin hammani. Ko'ngilda har doim suyanganim bor. Bir yig'lab dardimni aytadiganim bor. Men boy deganlar o'zini ko'rsatsin. Azizlar meni duo qilgan onam mehribon, dadam bor. Borgan yerda o'rnim, to'rda yerim bor. So'zim eshitadurlar, qalbda cho'g'im bor. Bilinglar mehribon aziz do'stlarim, men hammadan boyman. Duo qilgan onam, chunki otam bor. Otasi bor insonning har doim izzati bordir. Quvonchli, ko'ngilli, ko'ngil dardi bordir. Har doim suyangan zabardastlaring bor. Sizlar hammadan boysiz. Onangiz, otangiz bor. Ona otasini yaxshi ko'rganlar bitta guldiroz qarsak chalmoqlarga iltimos. Ona otalarimiz uchun ilohim yaxshi kunlarni ko'rveringlar. Xudochilik, andachilikni yinglariga tortsin. Xonadoningizdan ezgu kunlar, to'y tantanalar arimasin. Omon bo'ling. Rahmat, davom etamiz endi ozgina. Afsonavatlar o'ynab ketdi azizlar. Kelinimizning ta'zimlarini oldik, baxtli bo'linglar. Qo'chqardek o'g'il, Parizodadek qizlarni bersin. Qurbon aka, yanga, nevara to'ylaringizda xizmat qilinglar. Kelin baxtli bo'ling. Shunaqa baxtli qiz bo'lingki, har kim sizni ko'rib havas qilsin. Sizlarni baxtingizga ko'z tegmasin. Rahmat. Akamizdan duruz qoldi. Nevaramni so'z bir o'sha. Hammanglar kafil bo'ldinglar. Guldiroz qarsak chalamiz. Rahmat. Ilohim topganingiz nevara chevarlarga buyursin. Davom etamizmi azizlar? Endi yoshlarimiz uchun baxt sozi, baxt sozini ijro etib beramiz. Ungacha endi Ramazonning ushbu oqshom hadiyalari bor ekan. Kuyov bolamizning ukasini oshnalari uchun. Ramazon, ikkita Ramazon. Suyun, Jasur, Otabek, Farhad davramizda bo'lsalar, bitta ajoyib sozlar bilan sizlarga priz qo'shiramiz. Pul sovrinlari kuyov bolamizning mehribon ukajonining oshnalariga. Nomi tutilgan yigitlar marhamat davramizga kelinglar. Bugungi oqshomimizda sog'a sarpoylarni demak hozir xizmatda ekan, vajni o'tkazib qo'ying, undan keyin dedilar. Albatta takliflarni inobatga olamiz. Yoshlarimizni baxt soziga, baxt soziga chorlab qolamiz. Davramizni kengroq ochaylik, iltimos. Родные мои, для молодоженов белый танец. Еще раз успехов, желаем самого лучшего. Omad baxt sizlarni tark etmasin. Topganinglar to'y tantana, bazmi jamiyatga nasib aylasin. Qalbimda gullar ochila boshlar, quvonchim ko'kka sochila boshlar. Chunki sen borsan mening yurtagim, xayollarim sensan. Tunlarim tunga aylana boshlar, ko'zingdan aslo oqmasin yoshlar. Umrimning bori, ko'nglimning zori, tanho o'zingsan jonim. Bor bo'lgim kelar orzularingda, bor bo'lgim kelar xayollaringda. Sen bilan go'zal ertaklaringda Majnundek parvoz etsam deyman. Bor bo'lgim kelar orzularingda, bor bo'lgim kelar xayollaringda. Sen bilan go'zal ertaklaringda Majnundek parvoz etsam deyman. Mehringdan dardlar dilni tark etar, chehrangda gullar yonishib ketar. Sen deb yashayman mening hayotim, orzularim sensan. Shirin so'zlaring ko'nglim erkalar, daryo ko'zlaring aqlimni olar. Hamma shartingga tayyorman, faqat sevaman desang jonim. Bor bo'lgim kelar orzularingda, bor bo'lgim kelar xayollaringda. Sen bilan go'zal ertaklaringda Majnundek parvoz etsam deyman. Bor bo'lgim kelar orzularingda, bor bo'lgim kelar xayollaringda. Sen bilan go'zal ertaklaringda Majnundek parvoz etsam deyman. Rahmat, Guldiroz qarshi chalamiz. Alish do'stimiz hamda Norsohab do'stimizning effektlari uchun katta rahmat. Ana endi davramizda sevishganlar bo'lsa, hammalar uchun beo'tani sodimay. Omadinglar bersin hammalarni baxt soziga, baxt soziga chorlab qolaman. Kuyovlarimizni yoshlarga xizmat uchun vals taklif qilamiz. Qani bo'shashmasin. Настал час, мысли подсказки следя нас. Вокруг Hamkasblarimizning hurmati diskoteka ishlar olsun deyapti. Qanday ovoz qilamiz? Endi o'sha Sen yalnızca Hamma qaraydilar, ko'zim tegadilar, menga azob tutmagan. Sochlarimni qizlaganlarim qani, lablaringga termilganlarim qani. Bir kunda hammasidan ayirdik, ayirdik, tolibga bergan va'dalaring qani. Ko'zmunchog'im mani shaharli bo'lib ketdi, tildacham mani Toshkentlarga ketdi. Endi kimga dardimni aytayinman, sevgilim o'lsin, qayerga ketayinman. Ko'zmunchog'im mani shaharli bo'lib ketdi, tildacham mani Toshkentlarga ketdi. Endi kimga dardimni aytayinman, sevgilim o'lsin, qayerga ketayinman. Shaharda yurib o'zingdan ketmadim, bu jo'ray o'tadi, bir kelib ketadi, sevgim boshingga yetmadi. Sochlaringni qizlaganlarim qani, foydasi yo'q insonning ham yo'q sani. Bir kunda hammasidan ayirdik, ayirdik, tolibga bergan va'dalaring qani. Ko'zmunchog'im shaharli bo'lib ketdi, tildacham mani Toshkentlarga ketdi. Endi kimga dardimni aytayinman, sevgilim o'lsin, qayerga ketayinman. Ko'zmunchog'im mani shaharli bo'lib ketdi, tildacham mani Toshkentlarga ketdi. Endi kimga dardimni aytayinman, sevgilim o'lsin, qayerga ketayinman. Canımga tegdim, sen qalbimdagi gap so'zlar shaharni kezdi. Qishloqdagi yuzlarimni kimdir o'psagan, lablaringni bolalarimdan o'ylagan, voz kechaman qishlog'imning tog'laridan. Ko'zmunchog'im mani shaharli bo'lib ketdi, tildacham mani Toshkentlarga ketdi. Endi kimga dardimni aytayinman, sevgilim o'lsin, qayerga ketayinman. Musofirlikda yurdim, bir yiqildim, bir turdim, yaxshi yomonni bildim, issiq sovuqni ko'rdim, yo'lda qo'llarim cho'zdi, o'zimday qiynalganlar, rizq izlab har tomon tarqatganlar, zapchidan topgan do'stlarim, bori yo'qga cho'kkan do'stlarim, zapchidan topgan do'stlarim, bori yo'qga cho'kkan do'stlarim. Ketarkan hamma sotib, ishongan insonlarim kular ustimdan qoqib, rizqimni tilayverdim, yolg'iz Xudodan so'rab, nomard shayton olonlarga insof tilab, zapchidan topgan do'stlarim, bori yo'qga cho'kkan do'stlarim, zapchidan topgan do'stlarim, bori yo'qga cho'kkan do'stlarim. Oda odamdan ayrilib, toshakka dushmanlarga duo qildim qayrilib, qanchalar nochor ekan dunyoning matohlari, arzimas jon bir mutqa yolg'onlari, zapchidan topgan do'stlarim, bori yo'qga cho'kkan do'stlarim, fo'chadan topgan do'stlarim, bori yo'qga cho'kkan do'stlarim. Shavkat Xorazmga qachon uylanamiz? Onajonim men o'yladim, sizni juda ko'p qiynadim. Sochilikka borib bering, Gulmirani men tanladim. Onajonim men o'yladim, sizni juda ko'p qiynadim. Sochilikka borib bering, Gulmirani men tanladim. Aylanamiz, o'rgulamiz, uchasholmay qiynalamiz. O'ylarimiz yetib qolgan, do'stim qachon uylanamiz? Aylanamiz, o'rgulamiz, uchasholmay qiynalamiz. O'ylarimiz yetib qolgan, do'stim qachon uylanamiz? O'tdi yoshlik davrin surib, to'y qilaylik o'ynab kulib, yor yor ayting qishlog'imda, o'ylanganim qo'ysin bir. O'tdi yoshlik davrin surib, to'y qilaylik o'ynab kulib, yor yor ayting qishlog'imda, o'ylanganim qo'ysin bir. Aylanamiz, o'rgulamiz, uchasholmay qiynalamiz. O'ylarimiz yetib qolgan, do'stim qachon uylanamiz? Aylanamiz, o'rgulamiz, uchasholmay qiynalamiz. O'ylarimiz yetib qolgan, do'stim qachon uylanamiz? Aylanamiz, o'rgulamiz, o'rgulib aylanamiz, bir so'z ayta olmay jilmayib turaveramiz. Uyalamiz, turaveramiz, she'r so'z qizg'onamiz, qizg'onamiz, uyalamiz, bir kecha. Aylanamiz, o'rgulamiz, uchasholmay qiynalamiz. O'ylarimiz yetib qolgan, do'stim qachon uylanamiz? Aylanamiz, o'rgulamiz, uchasholmay qiynalamiz. O'ylarimiz yetib qolgan, do'stim qachon uylanamiz? Davom ettiramiz. Endi yaxshi qismatlar. Yoshlar bor, zamonaviy tamonalar. Yaşa! Şurayı üstüne bir formatını. Yalnız yar koydum beni yanımda duray. Yarsın yar bu yana gelay, sevgilim duylay. Ölümümüzün beni yakmasın, sevgim gel tekrar. Orada gözümde beni kıyarlar, sevgili ay. Tut elimden hayalım gidelim, bu geceleri seyredelim. Huzur dillerimizden kaçma sen, gel birlikte dans edelim. Tut elimden hayalım gidelim, bu geceleri seyredelim. Huzur dillerimizden kaçma sen, gel birlikte dans edelim. Hurmatli do'stlar, mana shu yerda boya kuyov bolamizning ukalarini yaqin do'stlari bor edi. Shu insonlarimizga, shu yigitlarimizga bitta prizni qo'shiraylik. Undan keyin kechamiz davom ettiramiz. Ramazon, Ramazon, Ramazon. Hamda Suyun, Jasur, Otabek, Farhad. Umuman kelinglar, prizlar juda ham ko'p. Hammanglarni to'y davrasiga chorlaymiz. Nomi tutilgan mehmonlar iltimos, vaqt oldik hakam, vaqtimiz saqlamasdan to'y davrasiga kelmoqingizni iltimos qilamiz. Mana shu yerda nikoh uzuklari bor ekan, singlim, iltimos. Bugungi oqshom nikoh uzuklarini taqish marosimiga navbatni beramiz. To'y tantanamizda ajoyib insonlarimiz, bugun kechamizda xizmat etgan do'st-yorlarimiz, opa-singil, aka-ukalarimiz, hammanglarga to'y sohibi sohibalaridan katta minnatdorchilik, rahmatlarni bayon etamiz. Iltimos, nikoh uzuklarini davramizga keltirsanglar. Urf-odatimizga binoan nikoh uzuklarini kelindir kuyovimizga, kechamizning quroli va qurolichasiga qo'shirishingizni iltimos qilamiz. Kuzatingga marhamat. Nikoh uzuklari bugungi oqshomimizda kelindir kuyovimiz uchun omad, baxt sizlarni tark etmasin, yoshlar baxtli bo'ling, baxtiyor bo'ling deymiz. Nikohlaringiz abadiy bo'lsin. bordan davramiz bitta duo qilib bersalar, undan keyin kechamizni davom ettirsak. Bugungi oqshomimizni vaqt poyoni ham yetib keldi. Marhamat, duogo'y insonlarimizdan ustozimiz Shamil bobo bugun kechamizning to'y boshchisi. 1 2 1 2 3 4 5 Guldiroz qarsak chalamiz. O'zi azaldan Timur belni tutishi. Nima uchun deganda to'yga boshida kelganimizda aka bizni ham to'yda xizmat qilasiz, xudo xolasa dedilar. Guldiroz qarsak chalamiz, rahmat. To'ylar muborak bo'lsin, to'ylar to'y bo'lsin azizlarim. Hech biringlarni xonadonlaringdan yaxshi kunlar, bazmu jamshidlar aramasin deymiz. To'y tantana hammanglarga ezgu kunlarni nasib qilsin. Qara ketdik. Kuyov jo'ralarning iltimosiga binoan ikkita kuy-navolar bilan kechamizni davom ettiramiz. Marhamat. Kuyov jo'ralarimiz uchun iltimoslariga binoan kuyov jo'ralarimizning. Marhamat. Sağ. Hadi. Hey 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 hey. Davom ettiramiz. Oqshominglar xayrli bo'lsin. To'ylarda ko'rishsin, omadinglar bo'lsin. Aka, Shabaqal aka, Akmaljonni oshnalariga deb ayajonlari keldi. Mana shu prizlarni Akmaljonni oshnalari kelinglar. Mana haqiqiy onaning do'stlariga mehr-muhabbati Guldiroz hosilchalamiz. Kelinglar oshnalari, bitta chiroyli nesizaga o'ynab berasizlar. Akmal oshnalari uchun. Hey, shunday, shunday, shunday. Mana shu singlimiz chiroyli o'ynab turibdilar. Shu singlimizga mehmonlik. Oling singlim. Muborak bo'lsin. To'ylar to'yga ulashsin. Mana. Rahmat. Kelinimizning dugonasi. Kelinimizning dugonasi bugun behisob xizmat qildilar. Qarshi chalinglar, mana shu 50 lira priz sizga singlim. Bitta yaxshi niyat ham aytasiz endi. Do'stim Dilfuza, kuyovimiz Akmalbek, to'ylarimiz bilan qutlayman, umr bo'yi baxtli bo'linglar. To'ylarimizday go'zal bo'lsin hayotlarimiz ham. Inshaalloh bugun to'ylarimizda nasib qilsa o'tirib yurmak nasib qilsin. Otimizdan kichkinagina podarkamiz bor edi, uni topshirmoqqa ruxsat bersangiz kech bo'lsa ham. Oshnalar sizlar ham keling, singlim siz kutib turing. Oshnalar sizlar ham kelinglar. Boya chaqirdik, xizmatda dedilar. Yana bir marotaba to'ylar muborak bo'lsin. Assalomu alaykum, uzoqdan yaqindan kelgan mehmonlar. Oshna, поздравляю. Nasib qilsa, kelinimiz bilan baxtli bo'lingizlar, qo'sha-qaringizlar. Inshaalloh endi yillar nevara sevib, yo'ran besh to'ylari o'tirib yuraylik. Kelinimiz nasib qilsa, halim bilan boboma kelinimiz qiz bo'lsin. Oshna, Ukraynada yurgan, Turkmanistonda yurgan oshnani oldidan tabriklayman, qutlayman. Gorka! Gorka! Oshnam jigarim, baxtli bo'ling, kelin bilan qo'sha qaringizlar, quchoqlarimiz bachchalarga to'lsin, adam bilan bo'ling, baxtlarimiz ko'p davom bersin. Eng yomon kunlarimiz shu kunlarimizdan yaxshiroq bo'lsin-da. Baxtlayman, baxt tilayman, поздравляю. Rahmat, xasiyachalarimiz atalmoqqa sog' safalar muborak bo'lsin, to'ylar to'yga ulashsin. Mana shu opalarimiz kech bo'lsa ham bitta gapirmaylik deb iltimos qilib turibdilar-da. Keling opa. Batarya, batarya, batarya. Opalarimiz gapiryapti. Akmal bilan Dilfuzani baxt kunlari bilan tabriklaymiz. Eng yomon kunlari bugungiday bo'lsin. Yamanchi ellarda yuzlari yorug', yo'llari ochiq bo'lsin. Halalarning otidan hammamiz tabriklaymiz. Elimizning eng oldi kelin kuyovlari bo'lib kelishlaringizda Turkmanistonda ham to'ylarda ko'rishib yuraylik. Baxtli bo'lgan. Guldiroz qarshi chalamiz mana shu. O'ttizdan oshib, o'ttizdan oshib, oyoqqa to'lib boraman. Qoshlari jonim qora bu, ochiq gapingga muborak bo'lsin, kelin muborak bo'lsin. Ana endi yor-yorlar bilan yoshlarimizni ustoz baxt to'ylarga uzatamiz. Hay hay ulan. Muzika qo'ysa yana o'ynab ketamiz. To'ydan boshinglar chiqmasin. Bir qo'shiq, bir qo'shiq. Vallahi bir anlamı Şefim, 2 dakika şefim. Şunlar şey olmasın. Bu kadar şey oldu. Hadi sizler Kız yaş yaş.